We are on day 21. Unfortunately, as we wake up this morning, we're at over 6,000 confirmed cases. Amerika Qo'shma Shtatlarining San Diego shahrida olimlar koronavirusga qarshi vaksina topish ishlarini boshlashgan. Do we know what the mortality rate is? Turli soha egalari bo'lgan tadqiqotchilarning kechayu kunduzi ishlashlariga to'g'ri kelgan. Yangi koronavirus namunasi olinishi bilan Xitoy hukumati namunani olimlarga taqdim qilgan. We received the sequence from the Chinese government and we worked overnight and the next day we had designed a vaccine. We immediately put that vaccine into manufacture, which is the stage that it's currently in, and we hope that that will be entering into human clinical trials by early summer. That timeline is absolutely unprecedented in vaccine development. Olimlar hech qaysi virusga bunchalik tez vaksina o'ylab topilmagan deyishadi. Tadqiqotchilarni epidemiyaga tayyorgarlik innovatsiyasi koalitsiyasi degan tashkilot moliyalamoqda. Doing this is exciting work, but this is a very dangerous time. This is a real viral threat. And we know these viruses, they do not respect borders. Xitoy yangi koronavirusining tarqalishi qanday kechadi? Unga qarshi ishlab chiqilgan vaksina o'z vaqtida insonlarga yetib boradimi? Bu savollarga hozircha hech kim javob bera olmaydi.